сегодня с командой решили просто так отдыхать. Вот, как видите, Москва-реке. Давайте сейчас познакомимся с нашей командой. Команда канал супер! Hozir mashina shuncha odam yiqqan, shuncha insonni bitta joyga, bitta teplоход группа deb bir oydan beri sabiyat qilgan inson. Благодаря один человек, 10 человек edi-ku, shu inson tufayli barchaga yig'ildik. Ras shunaqa bo'ladigan bo'lsa, shu insonga so'z navbatini beramiz. Hurmat bilan, qarsaklar bilan Diana opa. Mikrofon zo'r chiqadi ovozingiz sizni. Ovozim yetmaydi. Hammaga yana bir marotaba. Eshitamiz, halolim. Hammaga yana bir marotaba assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelganlaringiz uchun rahmat. Musofirda yurib, shunaqa qilib dasturxon qilib, yig'ilishib bir joyga va hamjihat bo'lganimiz uchun hammalaringizga rahmat. Mehr-oqibat ko'tarilmasin. Meni hammalaringiz taniysizlar deb o'ylayman. Ya tanishtirib o'taymi? Taniymiz yana. Kelganlaringizga rahmat. Davra ochiq deb e'lon qilamiz. Hozir lotereya o'yin bo'ladi. Undan keyin o'yin kulgi davom ettiramiz. Tayyormisizlar? Elimde qolgani hammasi bugungi kes. Yana konkursimizga 3 ta sovg'a bor, общий 18 ta sovg'a. Hozir lotereyani o'ynatamiz, keyin konkursni e'lon qilamiz. Qarashu Hammaga omad. Hammani qo'lida. Hamma biletiga qarasin. Biletlari bor. Bilet bor. Kimga tushib qolgan bo'lsa aytinglar, beray. Kim omadli? Ko'ramiz bugun. So'rab ko'ramiz. Kim oldi? Bitta odam chiqsin. Bitta odam chiqsin, buni olib turadi. Biletiga qarasin hamma. Ko'rib olish bo'lmasin. Hamma biletiga qarasin, biletiga. Birinchi omadli inson. Nishonam bo'ldi. Olanda. Qarab turinglar, qaranglar. Qaranglar biletga. Biletga qarang, o'qiladi. 43. 43 kim? 43. Tabriklayman. Tabrik. Keyingisini ochaman, qaranglar, ey. Jenski duqiyga. Erkak kishiga to'g'ri kelsa, ayoliga. 26, 26. Tabriklayman. Voy, qancha qo'lab qo'ying. Fadat Karoli, fadat. 74, 74. 74 yok. Yana qayta to'la. Qarab turinglar. Olti. Kim olti? 6.
Ortaga tanlab, o'rtadan lipochka. 93 93. 93 yo'q. 65 dan pastdan istavering. 65 gacha tarqatilgan. 58. 58-chi raqam. 58. 58. Hozir endi yo'qolagan tanlaysiz. Endi o'rtadan. O't. Qasara. 42 raqam. Keling. Bemalol. Bu yerda hammasi haqqoniy. O'zimnikini topib chiqarsan. Hammasi haqqoniy. Yuboq odam Bismillahirrohmanirrohim. 17. 52. Orda 52. Necha? 52. Mana bizda. 52 kerak 52. Mana Qani? boya chiqdi. Tabriklaymiz. 52 chiqarib berdim aka. 36-chi raqam. 36-chi raqam kimda? Qaranglar biletinglar 36. Mana 36. Mana. Qarshilar bilan. Nima bo'lyapti? Bo'ldimi? Yana qoldi. Yo'q, hali ko'p. Hozir endi keling. Bitta torting. Bitta tortaman. Keyin biz o'rtadan tortadi. O'zingizga torting. Bola o'zing chiqmasami? Sharmanda. 62. 62. 62. 62. Allah qudratini Allah qo'llarini yastasin. 29. Eng qimmat sovg'a. Tortiladi. Qimmat sovg'a qaranglar. 49. Endi nasib qilarki. Qarshilar bilan qo'lab-qo'ldan qarshilar bilan chiqargan. Qarshilar bilan. Saytda turga bas ochar ekan. Pastdan. Qiyin bo'lyapti egasini chiqishi. Bizdan ichidan chiqsak. Qarshilar bilan. 35. Yes!
Yettita sovg'a bor. 7ta sovg'a bor. Sovg'alarni soni bitirmaysiz. Hamma e'tibor qarab tursa, e'tibor hamma qarab tursa, e'tiborni. Qarsalar bilan dumalanqas. Raybat. Qarsalar bilan, ha? Yana suv 91 dan past ocharkan. Yana boshqa to'lar ekan. Bo'lmabdi aka. Aralashtiramiz. Hamma qarab tursa, hamma. Sho'rga olish. Bo'laveradi sizga. Nasib qilib turing. 99 yaramas. Akaga bo'lmayapti nima qiladi? Xursand bo'ldim. Omadli inson bo'ladi. 3 tadan keyin. Magina kelib ko'pib kelish kerak. Tezroq 30. Yana oching qaysi biri? Kimga tepdi? E'tibor qaratamiz, e'tiborni mashq qilgan havoja. 35 keldi. Piyoda makinamga chiqaradi, o'tirib turinglar. Kel dedi, bizlar davrdan chiqadi. Yana top, yana top. Torting, o'zim bo'yim baland qilib ko'tarib turaman. Hamma qarab tursin. Kim tortadi, o'zim tortaman. Oching. Kim o'ylayapti? Hamma qarab tursin. Aralashtirib, dam soling, aralashtirib. Yaxshilab aralashtiring. Hamma qarab tursin, qaranglar. Fotoapparat kimga nasib qilarkan? Fotoapparat 56.
bo'ladi. Men organizator o'tirib o'zim olsam noto'g'ri bo'ladi. O'yin qilamiz, musobaqa qilamiz. Eng yaxshi raqsga tushgan insonni ovozga qo'yamiz. Yana bitta, qarang, administrator bo'lib meni olmayman, qo'yamiz hozir. Mana shu yerga olib ketadi. Kim tortadi? Kim tortadi? Hozir ishni sovg'amiz bor. Ishni sovg'a bor. Konkursni e'lon qiling. Konkurs asosida beriladigan sovg'alar. Nima bo'ladi? 3 ta sovg'a bor. 3 ta sovg'amiz bizga kerak. Bilasizlar, hozirgi TikTok, hamma TikTok biladi, TikTok nimaligini. TikTokda eng kim monetga chiqadi, jonli TikTok bo'ladi. 3 minutlik video, kim chiroyli videoni qilsa, kim chiroyli sahna ko'rinish qilsa, ana shunga beriladi. Любой xohlasa o'ynab bersin, xohlasa buni yeyapman desin. Xohlasa boshqa narsa qilsin. 3 minutlik video bo'ladi. Shuni bilasizlar. Uni kim biladi? Uni aytamiz. Kim ko'proq kassa Aytamiz davay. ketdi. Mana shu chiroyli dasturxonga xush kelibsizlar. Mana shu o'rtamizga ham rahmat aytaman. Shunchalik hammamiz yiqqani uchun. Hozirgi aytib beradigan she'rim mana shu musofirda yurgan ayollarimiz uchun. Kiv vodiyda bitgan har lutfi o't olovdir. Hay bu o't tutsa 100 yilgacha yonodir. Oshiqmang hoy oshiqlar, ishqi yomon balodir. O'tda yaralgan suysin o'zbegimning ayolin. O'tda yaralgan qayda topsak tumor ataylik. Biz yigitlar bundoq deb ellarga ko'rsataylik. Armoni ketsa kelmas tomonlarga sotaylik. Yurtimning mardi ichra kamaysagar haloli tomaristik orlanur. O'zbegimning ayoli orlanmay ham bo'lurmi? Ayol ozor içinde. Ham ko'chayu ham kuy deb ishu bozor içinde. Ayol bo'lolmay bo'zlaydir or içinde. Bu fojianing erlarga kelmay qoldi maloli. Ayol Allohga xolis o'zbegimning ayoli. Bolayman ona yurtim, sen to'lisang to'loyin. Yuragingga dilimning torlarini uloyin. Xonishing o'zim bo'lay, o'zim qumri bo'layin. Dunyo xaritasida nuqtamsan bir jahoniy. Anda bu jonim dedi Umidaxon Andijon. Yana kim bor? Yana kim? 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 Endi bu konkursda hech kim chiqmadi, bitta ayol chiqdi va kupadan kanaldi. Endi stol o'yini bo'ladi. Muzika to'xtaydi, stolga kim bilasa, hamma yozib qo'ysin.
Devam ettirelim. Все как в кино, пусть твое красное платье меня за собой манит и твоим следам Значит, bu konkursimizda kim yutdi bilasizlarmi? Bu menga sizlarni Yo'q, men beraman, o'yinlarga hurmat beraman. Nima uchun? Qalashim. Yo'q, bering. Ya, согласен, от души, да. Rahmat sizga. Mayli, men o'ynadim. Joyida o'tirsin amma. Hamma joyga o'tiradi. Uchinchi konkursimizni e'lon qilamiz. Marhamat, davramizga keling, kuyov sohiblarni boshlaylik.
6 ta juftlik kerak bo'ladi bizga. Bitta ayol, bitta erkak. 6 ta juftlik. 6 ta juftlik. 6 taning ichida o'zman bor. 6 ta juftlik. 6 ta juftlik. 6 ta juftlik. Mayli chiqoringlar. Endi juftlik bo'lish kerak. Mayli chiqoringlar. Nechta bo'ldi? Qizlar bor, 6 erkak, 6 ta bola bo'ldi. Sharda bolalarga bering, sharda. Shar. Nechta bola bo'ldi? 2, 3. Maniki yo'q. Sharda bering. Bo'ldi. 1, 2, 3, 4 ta. Endi siz 4. Yana bitta bola. Mana shart endi hamma joyiga o'tirsin. Qolganlar qarshidan qo'yib Hamma joyiga o'tirsin. Shart tushuntiraman. Mana bu shart qo'yiladi. Agar kimniki yorilib ketsa, kimniki tushib ketsa, shu gruppa chiqib ketadi. Oxirida kimniki muzika qo'yiladi. Faqat jo'rada qo'yiladi. Nima qilib o'ynaydilar? Sherik. Qo'yga yorilib ketsa, tushib ketsa, ana shu guruh chiqib ketadi. Keling. Sherigingiz kimda? Rustam. Mana birinchi bo'lash. Rustam. Mana. Shart tushmasin, yorilmasin. Ketdi, qo'shib. Ushash yo'q. Oynash kerak. Sakrab o'ynashdi. That's a shut up. Sagra,
Üçta juftlik qoldi. Faqat o'ynash kerak. Mana yoqqa turish kerak emas, o'ynash kerak. Ushlash kerak emas. Meni bor, uyda qizib beraylik. Mana qiz bilan bola mana qilib ushlasham yo'q. Ushlash kerak emas. Faqat o'ynanglar, sharlarni so'rlamanglar. Iltimos, sharni so'rlamanglar.
davlat Shundagi tosh O'ragansan o'zingizni oq yo'l o'ragansan o'zingizni beshigimiz uzra bedona bo'lib ko'zimizga yaragansan o'zingizni o'ragansan o'zingizni beshigimiz uzra bedona misafir yurtda yuribdilar. Tanijoninlar sog' bo'lsin. Shularni uyushtiribdilar. Meni ham rizqimni qo'shganiga Allohimdan hamd sanolar bo'lsin. Sog'lik, tinchlik bo'lsin. Hammanglar o'ynab kulib o'z yurtlaringga, bola-chaqanglarni, oilalarni bag'riga yetishinglarni Allohimdan so'rab qolaman. Turfa vosiylar oltin bo'lsin, oltin boshinglar omon bo'lsin. Nima tilayda shu yerda yurgan bo'lsanglar, hammanglarni tilaginglarni Alloh bersin bolalarim. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Yana birga yaxshi kunlarda ko'rishinglarni Allohim nasib etsin. Shularni uyushtirgan qizlarimga, o'g'illarimga Allohim hammasidan sog'lik, tinchlik so'rab qolaman. Yana yig'ilishliklarni so'rab qolaman Allohimdan. Yana ko'rishliklar bir-birimizga nasib qilsin. Meni kelganimga 6 kun bo'ldi. Mana sizlar bilan ko'rishlik nasib bo'ldi. Meni yoshimga yetib yuringlar, 67 ga kirdim. 18 ta navaram bor, bitta chavaram bor. Mashg'ulotlar markazdan keldim bolalarim. Hammanglar sog' bo'linglar. Turpa vasiylar oltin bo'lsin, oltin boshinglar omon bo'lsin. Sog'lik, salomatlikda hamisha Allohim panohida asrab chiqdinglarmisizlar? Спасибо. Bizimden oldu. Yana bir bor assalomu alaykum hammaga. Men Durdona Karimovna, O'zbekiston Xorazmdanman. 5 yil bo'ldi Rossiyada, Moskvada ishlab yuribman. 2 yil bo'ldi Arflem kompaniyasiga kelganimga. Arflem kompaniyasiga kelib, mana shunaqa karabllar uyushtirib, yaxshi dam olib, yaxshi kunlarni o'tkazib yuribmiz. Buning uchun men mana shunaqa o'zbeklarni yig'ib o'tirganimiz uchun avvalambor Arflem kompaniyasiga rahmat aytaman. Arflem kompaniyasida hozirgi kunda men zvaniyam direktor. Har 21 kundan 35 ming, 50 minggacha oylik olaman. Plus premiyalar olaman. Buning uchun Arflem kompaniyasiga rahmat aytaman va Arflem kompaniyasiga yana bir marta rahmat aytishimdan sabab o'zbeklarni mana shunaqa bir joyga yig'ib bergani uchun rahmat aytaman. Sog' bo'ling, rahmat. Katta rahmat kompaniyaga. Barcha mehnat qilganlarga katta rahmat. Mana bu dam oldik, Xudoga shukr. Xudo xohlasa sentyabrga
ekskursiyamizga hammanglarni taklif qilamiz. Kelinglar. Sentyabrda asobini beri sentyabr. Kelinglar, xudo xolasa, mazal davom ketasizlar. Konsertlar bo'ladi, juda ham chiroyli. Nima deydi? Ko'rsatuvlar bo'ladi. Katta rahmat hammaga. Sog' bo'ling.